Assalomu alaykum hammaga. Mana shu рабочий gazonlarimiz bor Marg'ilon shahrida. Holati ancha yaxshi. Bemalol yana solib ishlatsa bo'laveradigan. Miqdori 5000 kvadrat atrofida, xudo xohlasa. Ko'rishlar mumkin. Maysasi uncha urinmagan, to'g'ri, 2,5 santimetr qalinlik, eng kami 2,5 santimetr holatda gazonda. Оптом narxda chiroyli qilib qilib beramiz. Bemalol stadionlarga olib borib solsa ham, solib ishlatsa ham bo'ladi. Yangi stadion qurmoqchi bo'lgan, haligi mablag'i kamroq bo'lgan akalarimizga misol mana shundan boshlasa ham bo'ladi. Bemalol ko'rib, kelib, ko'rib tanlab olsalar ham bo'ladi bemalol.